السلام عليكم إبرتك، معنى اسم جو، من ويستمينستر هالقارو انفرسيتيت ده اوكتوبر بولب إشلى يابمان توشكنتنين ياك ساراي تمانه ده تورامان من اول دن ازور سوراشم كرك اوزبكستان كليشتن اولدن بيت ده زور اوكتوبر ده اوزبكتلي درسلارنا اولگنمن چرايلي ادبي تلني اورگاتيب قويگنلار لكن اوزبكستانگه كليب 6 ay Toshkentda yashab, dilim buzilib ketdi. O'shaning uchun agar men Shevada gapirsam, kechiring iltimos. Joseph, koronavirus butun dunyoda tarqaldi, lekin siz mana Britaniya fuqarosi bo'lib turib, O'zbekistonda o'zingizni xavfsiz his qilyapsizmi? Ha, xavfsiz his qilyapman deyishim mumkin. Chunki hozirgacha O'zbekistonda aniqlangan holatlarning soni juda kam, 23 ta odam chalingan ekan va sekin ko'payib ketyapti. O'shaning uchun unchalik ko'p xavotirda emasman, lekin albatta bu juda og'ir vaziyat, juda tez tarqalishi mumkin bundan keyin. Lekin O'zbekiston malajets hamma chora tadbirlarni amalga oshirdi. Birinchi holat aniqlangandan keyin sirasu amalga oshirdi. Masalan, chegaralarni yopishdi, maktablar yopildi, universitetlar yopildi. O'shaning uchun men shunchalik ko'p xavotirda emasman. Lekin albatta bitta o'zimda chet elda turib, ozgina yolg'iz his qilyapman. Shunaqa qo'rqinchli paytlarda oilalar bilan birga bo'lmoqchisiz yoki ota-onalarning yonida bo'lmoqchisiz, o'shaning uchun. O'zbekistonliklar sizningcha qanchalar ogoh bu virus xavfidan? O'zlarini qanday tutishyapti ular? Jiddiy qabul qilishyaptimi? Ha, menim ko'rganlarim va eshitganlarimga ko'ra o'zbekistonliklar juda ko'p ma'lumotga ega. Hamma joyda ma'lumotlar bor, masalan, afishlar bor, yoki televizor yoqsangiz reklamalar bor, ya'ni ogohlantiruvchi reklamalar bor. Va hamma joyda bu haqida gaplashyapti. Lekin bu qanchalar jiddiy qabul qilishyapti, bu boshqa savol. Masalan, bugun bitta do'stim bilan uchrashdim. U juda qat'iy bu profilaktika qoidalarga rioya qilyapti. Ya'ni hech narsa qo'l bilan tegmaydi. Hamma narsa salfetka bilan ushlab turadi. Hech kimga yaqlashmayapti. Hech qayoqqa bormayapti. Va uning tezgarisi ham bor, ham ko'rdim. Men har doim aytyapman do'stlarimga, ya endi qo'l bilan salomlashmaymiz. Yo tursa bilan, yo oyoq bilan salomlashamiz endi. Va hamma ustimdan kulishvoradi. Bu odam qachon o'ladi, peshonida yoziladi. Peshonida yozilgan deb. Keyin boshqalarni ham ko'rganman. Masalan, bitta odam 10 ta odam bilan qo'l bilan salomlashib, keyin qo'lni yuvmasdan nonni olib, sindirib tarqatadi, tarqatib boradi. O'shaning uchun ma'lumcha ma'lumotlar yetarli va hamma joyda ko'rinyapti. Lekin odamlar bu profilaktika qoidalariga rioya qiladimi, qilmaydimi? Ko'ramiz. Vaqt ko'rsatadi. Hayot tarzi o'zgardimi? Sizning kundalik hayotingizchi? Ha, bu juda o'tkir savol. Lekin menimcha bu hayot tarzini ma'nosiga ko'ra. Masalan, agar ish to'g'risida gaplashsak, albatta o'zgardi. Misol uchun o'qituvchilar esa maktablar yopildi, institutlar yopildi, talabalar borishmaydi endi maktabga.
o'shaning uchun bu ish jihatdan albatta o'zgardi. Lekin masalan an'analar to'g'risida gaplashsak, bu jihatdan balki unchalik ko'p o'zgarmadi. Misol uchun O'zbekistonda urf-odatlar juda kuchli va urf-odatlar o'zgaradimi, o'zgarmaydimi bilmayman. Masalan, agar bitta profilaktika qoida, profilaktika maslahat bu o'zbeklarning urf-odatlarga ziddiyat bo'lsa, qaysini tanlaydi bilmayman. Uni ko'ramiz. Ama shaxsiy jihatdan mana kundalik ham o'zgardi. Hozir talabalar va universitetga borishmaydi. Kampus bo'm-bo'sh. Ya'ni yuzma-yuz dars bermaymiz, boshqa vositalarni ishlatib dars beramiz endi. Lekin boshqa jihatlardan o'zgarmadi. Masalan, agar men ko'chaga chiqsam, haliyam ko'chada odamlar ko'p. Xuddi oldingidek bir xil narsalarni qilyapti. O'shaning uchun bu o'zgarishni unchalik ko'p sezmadim hozirgacha. Lekin bundan ko'ra qanaqa bo'ladi, ko'ramiz.